Opa. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum opa. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom qizim. To'yni buzgani keldingizmi? Bu yoq bilan ishing bo'lmasin. Dadang uydami? Ye, qizlarim kelib qopti-ku. Assalomu alaykum. Assalom, assalom, assalom. Va alaykum assalom. Qani, qani. Qani. Ha, yaxshi keldinglarmi? Qani, choy ichib olinglar, qani. Ichkariga kirib. Opa, siz yaxshimisiz? Yaxshi. Ke. Nega keldik? O'z o'zidan qizimni uzatib yuborishingizga yo'l qo'ymayman. U meni ham qizim. Meni otasiman. Uni taqdirini hal qilishga meni ham haqqim bor. Dadasi, Lola hali yosh. U o'qishi kerak. E, o'qib shahar olib berarmidi? Qiz bolani joyi chiqsa uzatish kerak. Sen aralashma. Ha, xo'p. Nega aralashmas ekanman? O'zingiz ham chiqing. Assalomu alaykum oyijon. I? Qayoqdan kun chiqdi? Qaysi shamol uchirdi? Oyi, haligi qizimni to'yiga meni aytmabsiz-da. O'g'lim, darvozani qulflab yurgin. Har xil begonalar kirib kelavermasin. Oyi,